o'qishga Nufuzli universitetiga o'tib ketgandan keyin mana shunday xursandchilik bilan menga o'xshab bir yaxshi-yaxshi bir joylarda ko'rizlar endi. Men Mirzayev Farhod Jizzax viloyatining Paxtakor tumanida yashayman. Mana men bu yerda Target o'quv markazida o'qiyotgan, tahsil olayotgan o'g'lim Barakayev Ilhomning dadasi bo'laman. Barakayev Ilhomni, ya'ni o'g'limni men shu yil, ya'ni 2021-yil mart oyida, ya'ni fevral oxirida 1 mart oyini boshlarida mana shu yerda ingliz tili, informatika, bu yerda boshqa 3-4 xil yo'nalish bo'yicha mana shu ingliz tili bo'yicha shu o'quv markaziga Begzod Jalilov direktor bosh mana shu yerda jamoasiga mana shunday qilib o'g'limni o'qishga tavsiyalar asosida olib kelgandim. Mana hozir shu bugunda mana avgust oyi, ya'ni 6 oy bo'libdi. 6 oy ichida bu o'g'limdagi o'zgarishlarda, dunyoqarashi, buni fikrlashi, kengligi juda bir boshqacha bir o'zgarishlar katta bo'ldi. Yana buni xursand bo'lganim, mana shu 6 oy davomida, 5,5 oy, 6 oy davomida o'quv markazda o'qib, bilim olib, tahsil olib, mana shu ustozlar yaxshi bilim olganini munosabat bilan Yevropa mamlakatlarining birida Polshaga, ya'ni 2 nufuzli universitetga o'qishga o'tib ketdi. Kecha yaqinda imtihonlar bo'lib, 2 universitetga birdaniga mana shunday suhbat asosida imtihonlar bilan o'qishga o'tib. Shuning uchun albatta Target o'quv markazi jamoasiga, o'qituvchilariga, mana shu yerda ularga bosh bo'lib turgan Begzod Jalilovga juda katta rahmat, o'z oilam nomidan minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shu o'quv markaziga, ya'ni mening yana bir sizlarga murojaatim, farzandlaringizni beringizlar. Kelsin, o'qisin, ko'rsin, o'zgarishlarni biling, ko'ring va xursandchilik bilan mana shunday qilib o'qishga Nufuzli universitetiga o'tib ketishdi. O'tib ketgandan keyin mana shunday xursandchilik bilan menga o'xshab bir yaxshi-yaxshi bir joylarda ko'ringizlar endi. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.